Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. YouTube kanalimiz Assalom Beruniy Media kanali, Instagramda Otabek Alimov Official kanalining obunachilari, hurmatli obunachilar, mana брат imiz aytadi, smart televizorlarga deydi, rus kanallar qo'yib beraman deydi, tushirib beraman deydi. Shunday xizmatlar bo'lsa, полный aytaverasizlar mana брат ga. Bugungi birinchi odamimiz Sovxozda Temur og'amizning do'koni bo'ldi. Nima sizlarning hammangizga tavsiya etaman. Yaxshi ekan, hozir ko'rdik. Temur og'am ham maqtab berdi o'zini. Bir o'zida bir maqtagan. Smart televizorlarga Rossiyaning 3000dan ziyod kanallar tushadi, O'zbekistonning 100dan ziyod, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, hamma yerdan kanal tushadi. Ko'p odam hozir pul to'lab ko'ribdi Uztelecomga 30 ming so'm, 20 ming so'm. Shu kanallar бесплатный ko'rsa bo'ladi. Nima deymiz, hammangizga tavsiya etamiz. Nomerlarni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Dim tushunmasanglar, zvondalab, o'zi berning odami zvondalab berasizlar. Mana Ruslan og'amizni do'konini og'amiz ishlayotir mana. O'zbekistonning kanallari 107 kanal tushirib beraman deydi hozir. O'ris kanallardan 3000, 5000, 6000 kanallar tushirib beraman deydi rus kanallarida. Брат imiz. Videomizda tushuntiryapti og'amiz. Do'konchi Temur og'amizga tushuntiryapti. Kino deganda barida kino без reklama kino bo'laveradi. Misol uchun, masalan, kino. До 70%. Ha, tushuntirishlar olib boryapti. Что меня разбудили рановато. Bu kino. Проблема. Я в порядке. Kimda kimga shunday xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Ekranlarni nomerni qo'yib qo'yamiz. Chivatir kanallarni, hurmatli obunachilar. Temur aka qalay ekan rus kanallar? Bir maqtab bering. Zagonda ekan yigitlar установка berib ketdi. Nima ajoyib. Men sizga tavsiya etaman. Tavsiya etasizmi? Bu yerda nomeri bor hozir. Ha, turibdi. Звонок etaverasizlar. Yozilmaganda tushunyapsanmi? Faqat Ana Temur og'amiz qo'ydirdi birinchi klientimiz. izohlar. Orqang ko'raverasiz Temur og'a, sog' bo'ling. Bizga da bir nudis omad deyaverasiz-ku. Ova, kanalimizga omad. Ha, Ishlarimiz rahmat rivojini kattasiga. bersin. Yo'q, Rahmat. o'z.